Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni kanalimda ko'rganimdan juda ham xursandman. Agar siz bu kanalda yangi bo'lsangiz va meni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, albatta kanalimga a'zo bo'lishni unutmang azizlar. Chunki bu kanalda siz tillarni mukammal darajada o'rganib borishingiz mumkin. Hozircha biz ingliz tilini o'rganyapmiz va yaqin orada rus, fransuz, ispan, italyan, arab Türk tilləri və başqa tillərini ham birgəlikdə o'rganamiz azizlər. Agar qiziq bo'lsa, hoziroq bizga qo'shiling. Va bugungi video darsimizda biz the present simple tense zamonining fe'llarini to'g'ri yasash strukturalarini, qoidalarini o'rganib chiqamiz. Umuman olganda ingliz tili eng oson tillardan biri hisoblanadi. Bu hech kimga sir emas. Shunga qaramasdan ba'zida ko'pchilik ba'zi ayrim mayda xatolarga yo'l qo'yishadi. Misol uchun eng oson, ya'ni ingliz tilida juda ko'p ishlatiladigan, ya'ni tez-tez ishlatiladigan, kundalik hayotimizda deyarli 80% ishlatiladigan the present simple tense strukturasida zamonida ko'pchilik mana shu hozir bugun men sizlarga ko'rsatib o'tadigan xatolarga yo'l qo'yishadi azizlar. Agar siz ushbu qoidalarni yaxshilab yodda saqlab qolsangiz, siz hech qachon boshqalarga o'xshab xatolarga yo'l qo'y Darsimiz boshlanishidan oldin sizlardan iltimos qilgan bo'lardimki, daftar va ruchka olib oling. Chunki bu videoni qayta-qayta ko'rishga sizning vaqtingiz va xohishingiz ham bo'lmasa kerak. Shuning uchun hozir dars davomida siz kerakli qoidalarni, ya'ni kelajakda sizga kerakli bo'ladigan qoidalarni yozib borsangiz, esingizdan chiqib qolganda bu videoni qidirib yurmaysiz, ya'ni qaysi edi, qayerda edi deb. Daftaringizga qaraysiz va hamma narsani osongina tushunib olasiz azizlar. Va albatta darsimiz, ya'ni video darsimiz tugagandan so'ng o'zingiz mustaqil tarzda gaplar tuzib, izohlarda yozib qoldirsangiz, ularni men sizlarga xatolari bo'lsa to'g'rilab, qayerda xato qildingiz, nimaga xato qildingiz, nega bunday bo'lmaydi, balki bunday bo'ladi, hammasini asoslab beraman. Eng muhimi, siz uyalmang va tortinmasdan izohlarda tuzgan gaplaringizni yozib qoldiring azizlar. Demak, darsimizni boshladik. Esingizda bo'lsa, the present simple tense zamonida gap strukturasi, ya'ni gap yasalishi subject, verb, object shaklida yasaladi. Lekin fe'limiz birinchi shaklda, ya'ni verb 1, ya'ni hech narsa qo'shilmagan infinitiv shaklda bo'lishi kerak. Ya'ni bu zamonning strukturaning qoidasi, formulasi subject, verb 1, object, to'g'rimi? Lekin verb 1 ayrim olmoshlarga o'zgarib turishi esingizdami? Ha, ularga s va es qo'shimchalari qo'shiladi. Xo'sh, qaysi? Qaysi olmoshlarda bizning fe'limiz o'zgaradi? Unga s, es qo'shimchalari qo'shiladi. Keling, shularni ko'rib chiqamiz. Olmoshlarimiz bizda 7 ta. I, you, we, they, he, she, it. I, you, we, they uchun biz fe'lning o'sha birinchi infinitiv hech narsa qo'shilmagan shaklini ishlatamiz. Lekin he, she, it, ya'ni birlik uchinchi shaxsga kelganda biz fe'lning birinchi shakli, ya'ni o'sha verb 1 ga s, es qo'shimchalarini qo'shishimiz shart azizlar. Nega ikkita deyotgan bo'lishingiz mumkin? S va ES bittasini ishlatsa bo'lmaydimi? Yo'q azizlar, bittasini ishlatsa bo'lmaydi. Sabab ingliz tilida fe'llar juda ham ko'p va ular bir-biridan yozilishida juda katta farq qiladi. Ba'zilari T harfiga, ba'zilari SH harfiga, ba'zilari M harfiga va ya'ni har bitta harfga tugaydigan so'zlar, fe'llar bor. Shuning uchun ularni alohida qoida shaklida o'rganiladi va kerakli, ya'ni o'sha tugashiga qarab kerakli yuklamani S'ni yoki ES'ni qo'shib ishlatiladi azizlar. Xo'sh, bu qoidalar qanday? Umumiy olganda, ya'ni so'zimiz har qanday undosh harf bilan tugaydigan bo'lsa, biz S qo'shimchasini, ya'ni S'ni o'zini qo'shib ketaveramiz. Lekin agar so'zimiz S, double S, double ikkita degani, ya'ni ikkita S, SH, CH, X, O, Z
bilan tugaydigan bo'lsa, biz unday fe'llarga es qo'shimchasini, orqa qo'shimchasini qo'shib, fe'lni he, she, it, ya'ni uchinchi shaxs birlikka moslashtirishimiz shart azizlar. E'tibor qiling, agar bizning so'zimiz, fe'limiz y harfi bilan tugasa va y harfidan oldin unli harf keladigan bo'lsa, biz u yerda hech narsa qilmaymiz. S qo'shimchasini qo'shib qo'yamiz, xolos. Lekin agar so'zimiz y harfi bilan tugasa-yu y harfidan oldin undosh harf keladigan bo'lsa, biz u yerda y harfini olib tashlaymiz va o'rniga i, e, s qo'shimchalarini qo'shib, fe'limizni he, she, it uchinchi shaxs birlikka moslashtiramiz. Mana shunaqa azizlar, o'ylaymanki mavzu tushunarli bo'ldi. Bu mana shunaqa qisqagina mavzu, lekin u sizga to'g'ri yozishda, zamonni to'g'ri qo'llashda yordam beradi. Chunki mana shu s, e, s, i, e, s qo'shimchalari, orqa qo'shimchalari fe'lga to'g'ri qo'shilishi qoidalari the present simple tense zamonining bir qismi hisoblanadi. Ya'ni bu zamonda siz fe'llarni to'g'ri ishlata olish uchun aynan mana shu fe'llarni aynan mana shu qoidalarni yaxshi bilishingiz kerak azizlar. O'ylaymanki, o'zingizga kerakli bo'lgan qaydlarni yozib oldingiz va hozir darsimizdan so'ng o'tirib bir qancha gaplar yozib, izohlarda yozib qoldirasiz. Albatta, gaplaringizni kutib qolaman. Haytgancha, har qanday so'roq, talab va takliflaringiz bo'lsa ham izohlarda yozib qoldiring. Hali ham kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta, obuna bo'lmoq tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying azizlar. Va agar ingliz tilini o'rganayotgan do'stlaringiz bo'lsa, ushbu videoni ular bilan ham bo'lishni unutmang. Chunki ilm ulashish bu juda ham katta baxtdir azizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, omon bo'ling.